Hop, hurmatli obunachilar, 95-yilda ishlab chiqarilgan qanaqa mashina deb o'ylaysizlar, akalar, bu ham bilimi. BMW so'ragan akalarimizga mana BMWlardan ham ko'rsatamiz. Bozorda o'zi bitta chiqib qolasiz shekilli, aka, ha? Boshqa yo'q mana. Ko'ringlar, bu datchiklar ishlaydimi o'zi, aka? Ishlaydi, ha? Datchiklari ham ishlaydi ekan. Oh, вообще og'ir bu. Orqasi. Necha og'ir bu, aka? Qaranglar. Mana кожа полный. BMW ishqibozlari. Balon holatlari. Aybi yo'q, расход yo'q, akalar. Tepalarni qaranglar. Ko'rinishlari, akalar. Keling, endi buni ochib bering endi, aka, bitta motorni. Motor nechilik, aka? 108. 108, a? Motor 108. O'zini motori ekan, a? 460 ming yurgan. Yurgani 460 ming. Kraskasi 50 50. Kraskasi 50 50. Ular yo'q. Mashinada удар yo'q. Motor, korobka, hamma yo'g'i joyida. Rollar gidroeka. Metanda mashina, a? Shunaqami? Metani yechib qo'ygan, qo'yib beriladi. Ha. Ruxsati bor. Ruxsati bor, qo'yib beriladi, aka, a? Balonlar yaxshi. Ballonlari yaxshi. Mana. Nechta ot kuchi endi, aka, bu? 120 dan o'tadi. Tortadi, a? Bossa bo'ladi. Xo'p, qancha qilib beramiz, aka? Bir yaqinroq qilib bering endi. 3 dan chip cho'zib qolsa beramiz. Qanchadan? 3 dan. Ha, 3000 dan oz-moz o'tsa berasiz. O'tsa beramiz. Tushsa bas, ha? Tushsa iloji. Iloji yo'q, ha? Aybi yo'q, расход yo'q, lyuk ishlaydi. Lyuk bilan потолок qo'yib oladi, расход shu. Bo'ldi, ha? Motorida, korobkasida muammo yo'q, ha? Qo'ygan biz agar nimasini qilsa qo'yib beriladi. Bo'ldi. Telefon nomeri, aka. 90lik. 90lik 372 362 ha 362 16 76. 16 76 raqamiga qo'ng'iroq qilaveradi ekan, akalar, mana BMW ishqibozlariga. Aka, generalni berasan? Generallik egasi bilan gaplashamiz, sizga beramiz degan. Beramiz deganmi? Bo'ldi, beramiz degan ekan. Xo'p. Yili qaranglar, maski 06 so'ragan akalarimiz bo'lsa, mana 89 89-yilda ishlab chiqarilgan 06 imiz ham bor, aka. Charchamayapsizmi? Arzon. Puli arzon qilib berasan, obunachilarimga arzonroq qilib beraman deyapti. Mana mashinani holati. Endi kraskasi полный bo'lsa kerak, a buni? Umuman удар yo'q, oldi orqa pechat, katta motor qo'yilgan, unaqa chopaygon qilingan. Ha. Metanda akkumulyatorlari yaxshi, ha? Akkumulyatorlari yangi. Yangi, ha? Bo'laveradi. Salonlar нормальный, magnitofon, kolonkalar bor, barlar Magnitofon, kolonka, pollik, bar hamma yoq bor, aka. Beshtalik korobka. Bo'laverdi. Mana. Ko'ringlar. Salonlari normal. Mana ko'rinishlar. Temir balonlari bor. Temir balonlari bor. Qo'llari o'sha родной, almashmagan hech qayerda. Ha, almashmagan, ha? Almashmagan. Bo'laverdi. Mana ko'rinishlar. Puli o'ta yengilda turibdi. Baloni ham yangi shekilli ekan. Balonlar yangi, 14 qo'yilgan. Katta motor qilib beshtalik korobka qo'yilgan. Necha pul qilib berasiz? 7 milliondan o'tib beramiz. 7 million so'mdan tushib berasiz. O'tib beramiz. Qancha qilib Generalniy berasiz? bo'laveradi. Ag'i o'zi telefon qiladi, ha? Ha, kelishib yuboraveramiz. Bo'ldi. Akalar, 7 milliondan tushib beraman deyapti 06 ni telefon qilib. 89-yil. 89-yil. Kaltagi yo'q. Aybi yo'q, расход yo'q. Telefon nomeringiz? 90lik 90lik 550 550 88 78. 88 78 generalni beriladi. Bo'ldi, aka. Bu necha yili buni? Sizdanmi bu? 2007-yilda ishlab chiqarilgan, hurmatli obunachilar, mana. 07 so'ragan akalarimiz bo'lsa, mana. 07 dan bitta ko'ringlar. Ma'qul kelib qolsa aloqaga chiqaverasizlar mana. Tak. Aka motori bu. Injektor ekan mana. Metani bor. Mana. Ko'ringlar, balon holatlari ham normal. Ko'ringlar, akalar. Rivojdan ko'rsataveramiz. Zaten kameralargacha bor ekan mana. Mana, holat. Mana chexoli, polligi hamma yo'g'i joyida, akalar, расход yo'q mashinamizda. Multirol. Mana. Orqasini ham bitta ochib bering endi, hoji aka. Bitta ko'raylik mana. Kalit. Qani? Zadniy kameralari ham ishlaydi. Video registrator bor ekanda demak, ha? Metani bor, zapaska, benzin yuradi. Taylar shumka ekan. Necha pul qilib beramiz? Yarim mingdan o'tib beramiz, aka. 2,5 dan shu berasiz. Kami bor. Necha pulga bermadilar? Buni aka 22 million so'rashdi, bermadi. 22 million so'm so'rashdi, bermadilar. Ustiga yursa sotiladi. Dokumentda muammo yo'q, a? Telefon nomer? 90lik. 90lik. 304. 304. 41. 44 41. Akalar, mana ko'ringlar. Ma'qul kelib qolsa, aloqaga chiqaverasizlar. Bu yilchi aka? 2008, injektor mana akalar. Bu ham. Ya'ni benzinga o'tab, keyin metanga o'tadi akalar. Ballonlari yaxshi ekan mana. Ko'ringlar. Qimmat ballonlardan qo'shilgan charm. Qani, ochingchi aka. Mana pulilari кожа чехол da akalar, magnitofonlar aytyapti mana, shaqillatib mana. Tarsillatib. Video registratorlari bor. Pultlari bor ekan, a? Registrator, pult. Tayyor ekan, a, bu aka? Tayyor bu mana. Injektor. So'raganlarga mana buni qaranglar. Nimaga aka shunaqa qilinadi bu? Issiqlikda. Qaytarish uchun, a? Qaytarish uchun. Shunda so'roq yuradi. Ha. Ha. Orqalari ham кожа ekan. Родной motor, родной. Kolonka. Родной mol. Hamma yo'q родной. Yo'q, mashina kuzov родной motor. Kuzoviga sochilgan. Ha. Запаска, metani bor, benzinga yuradi. Taglari ham yaxshi aka, ha? Ochmadim aka. Ha. Sizdan кожа o'zingiz qilgansiz endi aka buni, ha? Tayyor qilib qo'yibsiz-da. Mana. Шумка ham bo'lgan bu. Шумка lari bo'lgan akalar. O'ta jim aka. Jimjit. Nechi pul qilib berasiz? Bular aka 2,5dan o'tib beramiz. 2,5dan qilib berasiz. Narx qilishdimi? Savdo bo'ldimi? Nechi pul qilishdi? Variantga unday bo'lib turibdi. Variantga berasizmi, variantga? Variantga beramiz 40 regionga. Vodiyga beriladi. Yetmaganiga. Jipcha yetmagan kelishaverasiz. Telefon nomeringiz? 90lik. 90lik. 304. 304. 44 41. 44 41 raqamga chiqishaveradi. Qayerdagi aka bu? Uchko'prik. Uchko'prikniki, a? Bo'laveradi aka. 2007 yilda ishlab chiqarilgan 07 ga prisbulab qo'ysin aka. Bu injektor bas ekanda. Bu oxiringisi ekan, a? Keyin bundan keyin injektor bo'lib chiqqanmi? Bu ham injektor bo'lgan. Ha, almashtirgansizmi? Motor almashgan. Motor emas, injektor olingan. Ha, olib tashlangan, a? Motorda muammo yo'qmi? Yo'q. Расход lari yo'q, a? Чехол i, linomi, polligi hamma yo'q qo'yilgan akalar mana. Kolonkalari bor. Prinsipi ham bor kamiga akalar. Prinsipni ana ochingchi buni. Bu qancha ko'taradi prinsipimiz? Mana. Mana ko'rinishlar. Ha, buni dokumenti ham bormi? Texpasporti bor. 1 tonna oladimi? 1 tonna bemalol ko'taradi mana akalar. Tayyor dokumentalni prinsipi bilan. Mana ichkarisi, запаска si, taglari шумка bo'lgan. Ko'rib turganlaringdek metani bor. Benzinga yuradi, metanga yuradi. To'g'rimi aka? Parapan qo'ysa, parapanga ham yuraveradi. Gap yo'q. Bu pastlatilganmi o'zi? Sen qilolmayman aka, olib tashlaganman. Olib tashlaganman? Prinsipda? Ha, sotib yuborish uchun olib chiqdingiz. Ha, bo'ldi. Qancha narx aka? 2,5 prinsipi bilan, ha? Prinsipi bilan 2,5 dan tushib beraman deyapti akalar. Telefon qilib kelsangiz bo'ladi. Dokumentda muammo yo'q, generalniy qilib berasiz. Telefon nomeringiz? 77. 77 lik. 100. 100. 00 96. 00 96. Qayerdaki bu? Bag'dodniki aka. Bag'dodga. Bo'laveradi aka, bozoringiz bo'lsin. 90-yilda ishlab chiqarilgan, hurmatli obunachilar, 06 so'ragan akalarimizga tayyor 06 prinsipi bilan turibdi bu ham akalar, bagajlari bor akalar. Yangi balon qo'yib qo'ygan mana. Balonlari ham yangi ekan akalar. Mana motorlari ham tiniq turibdi. Metani bor, akkumulyatorlari joyida akalar. Расход yo'q, ha? Расход yo'q. Ha. Ko'ringlar. Ey, bu yo'q, расход yo'q. Afsona TVdan chiqdim deb qo'ng'iroq qilaverasizlar akalar, kelishaverasizlar. Mana. Ichkarilari ham. Lekin 06 larda сиденья lar shunday yumshoq bo'ladi aka, ha buni. Juda ham yumshoq bo'ladi. Temir metan 100 talikmi bu? 100 talik benzin baki bor. Запаска si bor akalar. Prinsipda dokumenti bormi? Resorda aka mana. 1 tonnalik, ha? 1 tonnalik. Dokumentlarigacha bor, chiroqlari bor akalar mana. Qancha ko'taradi? 1 tonna ko'taradimi hoji bu? Bo'laveradi. Qancha so'raysiz endi buni? 3000 kami bor. Necha pulga bermadingiz? Bugun savdo bo'ldimi? Savdo qilib ketishyapti, kelishilganingiz yo'q, ha? Ko'ringlar akalar. Telefon qilib kelishsangiz bo'ladi. Chiroyli narxda qilib beriladi mana. Bo'laveradi. Telefon nomeringiz? 94lik 559 26 20 67 20 67. Ha, 20 67 raqam chiqishaveradi. Qayerdagi mashina? Buvayda rayoniki. Генеральный berasizmi? Генеральный bo'ladi. Motorda, коробка, задний мост larda muammo yo'q. Bo'ldi. Ekoni ham dokumenti bor ekan akalar. 3000 dan tushib beraman deyapti. Telefon qilib kelishib olsangiz bo'ladi. Так, пирожковоз pul toparlardan akalar. Mana tayyor 94-yilda ishlab chiqarilgan. Bu заводской mi? Заводской пирожковоз. Tuzimiz, va alaykum salom. Qani ochingchi. Motorda muammo bormi? Muammo yo'q aka, ha? Metani bor. Bo'laveradi akalar mana. Telefon qilinglar. Charchamayapsizmi aka? Qandaysiz? Mana. Haqiqiy somon toshiyman, sement toshiyman, tirikchilik qilaman deganga mana olib minsangiz bo'ladi. Bir tonna olaveradi bemalol. Taglari konteynerdan qilib qo'yilgan mana. Bortli qilib, balandroq qilib. Balonlari yaxshi, tagi ресор. Mana. Mana ko'rinishlar. Qiziqqan obunachilarimiz bo'lsa, telefon qilib kelsangiz bo'ladi. Qayerdagi o'zi bu aka? Aka, bu hozir Qudashda. Qaysi taraf bu? O'zbekiston tumani. O'zbekiston tumaniga qaraydi, ha? Birovlar. Kesilmagan. Motorda muammo yo'q. Hamma yo'g'i joyida. Gaz kuyish kerak, minish kerak. Kuyish kerak, gaz kuyish kerak, minish kerak. Nechi pul endi bu? 15 milliondan o'tib beramiz. 15 ta o'tib berasiz. Qancha? Bir 10 million atrofida naqd puli borga? Qancha? Bittasi 1000 1000 dollar qilishdi berishman, bermadim. 1000 dollar qilishdi bermadingiz. 12 million qilishdi bermabsiz-da, ha? Naqd pul bo'lsa kelishasiz. Ha, kelishamiz. Telefon nomer 91lik 91lik 150 150 58 84. 58 84 raqamlariga qo'ng'iroq qilinadi. Qayerdagi? Qudash. Xudosh, O'zbekiston tumani. Генеральный bo'ladi, ha? Генеральный bor 100%. Bo'ldi. 96-yilda ishlab chiqargan. 07 mi bu? 07. Balonlar yaxshi ekan aka, ha? Краска lar qilinganmi? Ha, освежить bo'lgan. Освежить bo'lgan, ha? Motor, ходовой hamma yoq qilib qo'yilgan. Motorlargacha qilib qo'yilgan, ha? Akkumulyatorlari yangi, to'rtta baloni yangi. Akkumulyatori to'rtta balonlargacha yangi. Чехол largacha qilingan mana. Чехол i, полик i yurishga tayyor, magnitofonlargacha bor akalar, mana. Olib, сразу minib yuboraverasizlar akalar. Полик ham qilib qo'yibsiz aka, ha? Kolonkalari bor orqasida. Balon yaxshi ekan, ha? Cho'ktirib, ha. Qani orqani ochingchi aka. Mana. Telefon qilib kelishsangiz bo'ladi akalar. Ochiladimi? Mana. Metani bor. Benzinga yuradi. Taglari yaxshimi aka? Ha, taglari akalar. Chirib ketmagan, ha? Mana. Nechi pul qilib berasiz aka buni? 1700 kam bor, kelishtirib beramiz. Mana hurmatli obunachilar, 1700 dollar kami bor. Shu beriladi, kelishtirib beriladi, ha? Bitta mashina, dokument muammosi yo'q. Dokumentda muammo yo'q, генеральный bo'ladi. Telefon nomeringiz 91lik 91lik 802 802 2002. 2002 raqami chiqishaveradi. Bo'ldi. Hojba nechi yili buni? 91. 91-yilda ishlab chiqargan. O'zingiz minganmi buni? O'g'il. O'g'lingiz mingan, ha? Заводской ha bu? Ha. Заводской mana akalar. Ko'ringlar. Motor 21 10. 21 10 ha motor. Shu motordan. Motori zo'r. Metani bor ekan. 3 yilga. Ruxsati bor 3 yil yana, ha? Yo'q, Ha. nimada? Sudachiklari bor ekan. 2018da 33 yilgacha 100 talik balon, коробка 5 talik. Коробка si 5 talik. Bo'ldi. Qancha ko'taradi endi bu? 2 tonna olaveradi. 1 tonna olaveradi, ha? 2 tonna oladi. Серьезно. 2 tonnaga javob. 2 tonnaga, ya? Ha, misollar, o, ana ko'ryapsiz. Резинка larni ham qo'yib yuboribsan, nimalarni, пружина larni ham, ha? Qo'yilganda. Bo'laveradi. Mana akalar. Telefon qilib kelishsangiz bo'ladi. Chiroyli narxda qilib beradi hoji buva. Magnitofonlarigacha bor ekan. Ano nima bo'lmasa, radiomi? Ha, просто turibdi xolosmi? Nechi pul qilib berasiz? 10 kami bor. Millionmi? Ha, 10 10 million kami bor. 8 beraveramiz. 7 naqd puli borga berasizmi, hoji buva? Beraman. 7 millionga berasiz, ha? Bo'ldi. Telefon nomeringiz? 90lik. 90lik 292 292 64 64 77. 77. Afsona TVdan chiqdim desa tushib berasiz. Ha. Kelishtirib, minib ko'radi, pulini sanaveradi. Hech qanaqa расход yo'q, ha? Только minadi. Bo'ldi, hoji buva. Kimdan bu 06? Bunisichi? Bu kimdan bu? Mana Bag'dod. Bunimi? Necha yili buni? 83-yilda ishlab chiqarilgan. Bu 07 mi yo? Ha, 05 07 qilingan, ha? Metallari bor ekan mana. Ishlatib ekan mashina aka. O'sha. Tushadingizmi? Ko'ringlar. Mana. Arzonroqmi? Arzonroq aka. Bo'ldi. Mana chexoli, polligi, magnitofoni hamma yog'i bor ekan aka. Так. Shu mana shu tarafda nimalari bor ekan, ha? Kalta shilganmi buni, ha, bu yonboshiga? Ya buni aka nima minganda, ishlatuvchi minganda aka. Bosganding. Ha, bolalar ishlatganda aka. Ishlatadigan mashina. Puliga yarashading. Ha, olingan mashina. Ha. Metallari bor, ruxsatlari bor. Metani bor. Joyida. Metanga ruxsati bor. Ruxsati bor aka. Uni taglar. Chiqaveradi aka. Xo'p, qancha endi bu aka? Xo'p, Aka 8,5 milliondan o'tib beramiz. 8,5 milliondan tushib berasiz. Tushib beramiz. Qancha endi? Necha pul endi? 7 millionmi endi? 6 millionmi aka? Aytavering aka. Baribir bu tarafiga rasxod qiladi. Obunachilarga qancha qilib berasiz? Aka 6 million 800 mingga berdik. 6 million 800 ming. 6,5 naqd puliga berib yuborasizmi? Yo'q, 6 million 800 ming naqd puli borga beramiz. Telefon nomer 90lik. 90lik 304 304 44 41. 44 41 raqam chiqishaveradi. Yili necha aka? Unisi. U ham sizdanmi? Yettisi 41. Bu narx qancha? Bu ham puli yengil. 83-yilda ishlab chiqarilgan. Mana shu tarafda polniy ekan, ha? Moslari zo'r o'ta. Motor, korobka. Shu yetti motor. Shu 7 motor. Mos hamma yo'g'i joyida. Ha, Rullari ham o'ta yumshoq. 17 стеклоподъёмник lari bor elektron. Ha, ko'tarib tushiradi. Koja, polilinum bo'lgan. Bo'laveradi. Mana. Metallari bor, ruxsati bor. Temir metan, benzin yuradi. Ruxsati bor. Ruxsati bor. Bo'ldi. Balon yaxshi ekan, ha, balon ham. Mashina yaxshi, to'rtta baloni yaxshi aka diskalari, yevro diskalar. Koja, polilinum qilingan, magnitofoni bor, barlari bor. Xo'p, necha pul endi bo'ldi aka bu? Endi bu hamma narsa turishiga qarab bu aka. Ha. Aha. 8,5 million, 9 million baho aytilyapti aka. 7 millionga berib yuboramiz. Jazmaniga, ha? Jazmaniga 7 7 millionga berib yuboriladi. Hujjatlar joy joyida. Hujjati joyida, telefon nomer 90lik 90lik 304 304 44 41. 44 41 raqam chiqishaveradi. Bo'laverdi. Bo'ldimi? Buni yilichi? 2000 aka. 2000-yilda ishlab chiqarilgan. 31 mi bu? 31 10 ekan akalar. Qani motorni ochingchi aka, bitta ko'raylikchi buni. U tagidagi chiroqlar ham yonadi aka, ha? Yonadi. Prosta motor yangi. Motor 24 10 mi? 24 motor antifriz aka. Mashina antifrizda. Metallari bor aka, mana. Qo'yilgan aka. Расходi yo'q. Yangi qilib qo'yilgan. Benzinda ham yuradi mashina. Nimaga ishlatgansiz aka buni? Pirs tortganmi? Shunday minilgan. Ha, o'zingiz shunchaki minib yurgansiz. Prosta tortmagan. Ha, yengil mashina endi minib yurilgan, to'g'rimi? Расходi-chi buni? Расход yo'q. Metani bormi? Metani bor 100 ta. Qancha yuradi? 200 yuradi. Ha? Zapaskasi, dankarat, ключ, aptechka hamma yo'g'i bor. Prosta tortmagan. Pirs tortmagan. Endi tortkizadigan bo'lsangiz, kestiradigan bo'lsangiz ham mana tayyor. Dokumentlar muammo yo'q aka, ha? Mashina nomingizda генеральный bo'ladi. Bo'ladi aka. Генеральный ham bo'ladi akalar. Volga. Necha pul qilib beramiz? 20 million so'rayapsiz, kam bor. 20 million so'ralyapti. Kami bor. Qanchaga bermadingiz? 16 ga berdim. 16 millionga sotmadingiz. Naqd bo'lsa kelishasiz. Telefon nomer 91lik 146 29 07. 29 07 raqam chiqishaveradi. Ustangiz bilan kelib ko'rib, savdosini qilib olaverasizlar akalar. Antifrizda Antifrizda. bo'laverdi. Qayerda mashinasi bu? Furqat tumanini. 2000-yil. 2000-yilda ishlab chiqarilgan. Hurmatli obunachilar. 05. 05 07 qilingan ekan, a? O'xshaydi ekan, xullas. Так, ballonlar endi o'rta уже almashtirsa ham bo'ladigan bo'lib qolibdi. Metani bor ekan. Motorda muammo bormi aka? Расход yo'q, a motor taraflama. Antifrizdami, suvdami? Suvda mashina. Ha? Bo'ldi. Чехол, pollik, linom qilingan ekan. Сиденье nimaniki aka, o'zinikimi? Ha, 07 da. 07 сиденье, ha? Bo'ldi. Orqalari ham. Aybi yo'q. Краска полный mi? Ha, краска remont qilinganda. Benzin bak, temir metan, zapaskasi mana poli akalar. Ko'ringlar. Mana. Oladiganlar bo'lsa, telefon qilib kelishib olsangiz bo'ladi. O, Hojibo! Qancha qilib beramiz, aka? Bo'lishi $1000 deyapti. Bo'lishi $1000. Chipcha tushib bermaysizmi? Ancha o'tib beramiz. Obunachilarga O'tib beramiz. o'tib beriladi, ha? Telefon nomer 91lik 91lik 143 143 61 66. 61 66 raqam chiqishi. Qayerdiki? Bag'dod. Bag'dodniki. Bu Moskvich kimdan bu? Sotilgisi keldi, xudo xohlasa. Sotilgisi kelib qoldi. Qanchaga? 802. 802. Xo'p, 0 8 so'ragan akalarimizga, akalar, bitta ko'ringlar. Yili 88-yilda ishlab chiqarilgan metanda, akalar. Mana. Motor, korobka, hadoylarda ish yo'q. Oladi, minadi. Archa balonda. Mana 120 eshikda, ha? Eshigi ham dahshat. Kolonkalar hali shundan chiqarib turdimi ovoz? Mana terib qo'yilgan, ha, apparatlar. Bo'ldi. Generalniy bo'ladimi? Bo'ladi, ha? Mashina polni shumka, ha? Kolonkalari, sliteri, temir metan, qo'shimcha hamma narsasi bor ekan. O'zi bilan yuraveradi. Archa balonlar qo'yilgan. Qancha qilib berasiz buni? Mana. Narxi $1100 ekan, akalar. Kelishib, bemalol kolonka uslitlar qoladi ekan, ha, o'zida. Qoladi. Kelishib bemalol. Ha. $200 minus qilib qo'yiladi, apparatni yechib olsangiz, ha. Endi bir yoq turibdi, tayyor qilingan narsani endi yechib olishni o'zi kerak yo'q. Xo'p, telefon nomeringiz 91lik 131 54 41 raqamiga chiqishaveradi. Bo'laverdi, akalar, mana. Telefon qilib Afsona TVdan chiqdim deyaverasizlar, akalar. Bo'laverdi.